bilasiz mi ba'zida tanlagan yo'lingizni boshida sizni telbalarga chiqarishadi. Bosayotgan har bir qadamingiz nuqul telba teskari kelaveradi. Ba'zida sevgan kasbingiz sizga notinchlik keltiradi. Do'stlar o'rniga dushmanlar, to'qmat va gumonlar qurshovida yolg'iz qolar ekansiz. Shunda to'g'ri va halol yo'lda mehnat qilishdan to'xtamasangiz bas. Qolgan hammasiga vaqtli hakam. Esdan chiqarmang. Hamma ko'rganlaringiz ham haqiqat emas. Hamma haqiqatni ham silab ko'ravermaysiz. Mana qo'limda 1000 so'm pul. Xo'sh. Bu 1000 so'mga nima olsa bo'ladi? Bu 1000 so'mga zvachka olsa bo'ladi yo 500 so'miga ruchka olsa bo'ladi. Xo'p, mayli, 500 so'm undamaylar. 800 so'miga ruchka olsa ham bo'ladi, to'g'rimi? Endi yaxshilab eshitamiz. Men bu pulni 800 so'mlik ruchka olsa bo'ladi, 1000 so'm pulga, to'g'rimi? Xo'sh, men buni g'ijimlayman hozir. G'ijimladim. Mana pul. Endi yana ochaman. Bu nima degani? Endi 500 so'mlik pul olsa bo'ladimi? Yo'q, hali ham 800 so'mlik. Yo'q, 1000 so'mlik ruchka ham olsa bo'ladi, to'g'rimi? Chunki bu hali ham 1000 so'm. Endi men buni yana g'ijimlayman. G'ijimlayman. Yaxshilab g'ijimlayman. Va yana ochaman. Nech pul bu? 1000 so'mmi? Ko'rdinglarmi? Hali ham 1000 so'm. Bunga 500 so'mlik ruchka ham olsa bo'ladi, 800 so'mlik ruchka ham olsa bo'ladi. Xo'sh, endi men nima qilaman buni? Yaxshilab qatlayman, yerga qo'yaman, bosaman. Bosdim. Keyin yana olaman. Endi ochib qaraman. Bu nech pul bo'ldi? Hali ham 1000 so'm. To'g'rimi? Endi nima qilamiz? Endi buni yirtamiz. Yirtdik, ikkiga bo'ldik. Yana g'ijimladik. Yana tashlayapmiz. Yana bosamiz. Va yana oldik. Bu endi nech pul bo'ldi? Ha, o'ylab ko'rdinglarmi? Endi buni sko ishlasa bo'ladi. Sko ishlagandan keyin ham bu 1000 so'm bo'ladi. Sababi bu hech qachon qadrini yo'qotmaydi. Bu pul. Xo'p, yaxshi. Mana ko'rdinglar. Pulni yirtdik, yerga tashladik. Kimdir top oldi. Top olgandan keyin sko ishladi. Bu nima bo'ldi? Aytinglar. 200 so'm bo'lib qoldimi? 100 so'm bo'lib qoldimi? Yo'q, qiymati o'zgarmadi. Hali ham 1000 so'm. Buni sko ishlaysizmi, musorga tashlaysizmi, g'ijimlab-g'ijimlab bosasizmi, nima qilsangiz ham buni narxi 1000 so'm. Qiymatini o'zgarmadi. Buni insonlar tomonidan qiymat belgilangan, shu qiymatdan o'zgarmadi. Lekin bizchi? Bizga yolg'on gapirsa, bizga toshlar otilsa yoki gumonlar qo'shovida qolib ketganimizda-chi? Yoki kimdir bizdan foydalansa-chi? Yoki kimdir bizning nimamizdir uchun yursa-chi? Yo'q, o'shanda nima bo'lamiz? Tiqilib qolamiz, o'ylovlarga tushamiz va o'zimizni qadrimizni yo'qotamiz. Keling aziz do'stlar, ko'zni ochamiz. Bo'ldi. Ko'zlaringizni ochinglar aziz insonlar. Ko'zlaringizni kattaroq ochinglar. Bu turkulli dunyoda qanaqadir pul yoki qanaqadir obro' yoki qanaqadir podpisliklar yoki kimdirli undan ustun bo'la olmaydi. Mana shu pulchalik o'z qadringizni yo'qotmang aziz do'stlar. Ko'zimizni ochamiz va yaxshi narsalarni o'ylang. Umuman yomon narsani o'ylamang. Shunda hammasi yaxshi bo'ladi. Aziz do'stlar, sizlar bilan har doim birgamiz. Men sizlarni yaxshi ko'raman.